Assalomu alaykum. İjtimoiy tarmoq faollari. Xo'sh. Shuhrat Musayev elparvar jamoasi. Men yana sizlar bilan bitta savol bilan murojaat qilmoqchiman. Meni qiziqtirgan bitta savol bor-da endi. Mana shu ijtimoiy tarmoqda yuristlar bo'lishi mumkin, advokatlar, umuman qonunni bilgan insonlarga bitta savolim. Vazirliklarga tegishli. Mana men yolg'iz onaman, boquvchim yo'q, qaramog'imda 3 nafar farzandim bor. Xo'sh, ijarada turaman. Ishsizman, oliy ma'lumotliman. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi a'zosiman. Xo'sh, hammaga berayotgan savolim, men mahalla, mana Jizzax viloyati Paxtakor tumanida, Paxtakor mahallasida yashayman. Men mahallaga murojaat qildim, keyin tumanimizga murojaat qildim, viloyatga murojaat qildim, hech qanday qoniqarli javob olmadim. Hurmatli prezidentimizning bitta qonunlari bor. Bitta emas, endi bir nechta qonunlari bor. Shu yolg'iz ayollar, qaramog'ida boquvchisi yo'q, farzandlari bo'lgan ayollar, ishsiz ayollar, kambag'al oila reyestrida turganlar, mana ayollar daftarida turaman, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilaman, kambag'allar reyestrida turaman, ishsizlar reyestrida turaman. Endi savol, men hozir murojaat qildim. Men murojaatlarimdan rad javoblari oldim. Endi men sizlarga murojaat qilib chiqmoqchiman. Qani? Men bu sharoitda qaysi qonunga asosan moddiy yordam olishim mumkin? Bular mumkin emas deyapti. Prezidentning unaqa qonuni, qarori, farmoni yo'q. U ilgari bor edi. Bir qachondir vaziyatda zamonlarda bor edi. Hozirgi zamonda yo'q deyishyapti. Xo'sh, men qachon olishim mumkin va qaysi vaziyatda olishim mumkin? Qaysi qonuniga asosan? Vaholanki mana shu yuristlarimiz ijtimoiy tarmoqlarga chiqishyapti. Davolanishim uchun so'radim ham yo'q deyishyapti. Ijara to'lovlari bor, 3 tomonlama shartnoma qilib, shu ijara to'lovlarini qilib berishni aytyapman, yo'q deyishyapti. Men qaysi asosga ko'ra moddiy yordam olishim mumkin? Bu eng qiziqarli, meni qiziqtirgan savol. Siz menga ko'rsatib bering qonunni. Men sizga o'sha bo'yicha to'layman, deyapti. Jizzax viloyat xotin-qizlar boshqa bo'limidan kelgan boshqarmasi, endi o'sha tashkilotdan kelgan. Tuman xotin-qizlari viloyatdan kelgan Rasulova degan qiz bor ekan. Xo'sh, tumanniki Paxtakor tumandan Jabborova Durdona bor. Mahallaniki qani desam, yo'q deyishdi. Bo'ldi, biz ketdik, mahalla kelsin, mahalla bilan birga kelamiz deb chiqib ketishdi. Nega mahallani jensovetini yashiryapsizlar? Kesin men unga murojaat qilganimda aytay, isbotlaytsam, siz o'zingiz nima so'rashingizni bilmayapsiz. Men nima so'rashim mumkin? Men mana shu murojaat qilganimda menga o'sha moddiy yordam berilishini so'radim. Kredit so'ramadim. Kreditni biz ola olmaymiz. Kredit uchun ham kafolatchi kerak. Bizdaqa ishsiz odamlarga kim kredit beradi? Meni bitta qiziqtirgan savolim, kim mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, ko'rib bo'lgandan keyin negativ yozmasdan turib, negativ yozgan inson o'zini qanaqaligini menga ko'rsatmasin. Lekin menga kerak emas o negativ. Prosta savolga javob qidiryapman-da. Qonunda shunday ko'rsatilgan, prezidentning mana shu farmonida shunday yozilgan-ku, yolg'iz ayollarga davolanishi uchun, ijara pulini to'lovlari uchun boshlanma bazaviy hisoblash miqdorini 2 baravarida 824 ming so'm to'lab beriladi. Nima uchun bular to'lab bermayapti? Yo'q, unaqa narsa yo'q. Ijtimoiy tarmoqda odamlar bekorchiligidan gapiradi deydi. Qani o'sha ijtimoiy tarmoqda gapirgan yuristlar qonun bilan bir asoslab isbotlab shu Jizzax viloyatiga, Paxtakor tumaniga ko'rsatib beringlar, yordam qilinglar. Men sizlardan so'rayotgan narsam shu. Shuhrat Musayev elparvar jamoasidan ham so'rayotgan narsam shu. Siz qonunni yaxshi bilasiz. Menga tushuntiring, men qaysi qonun asosida moddiy yordam olishim mumkin? Oilamni iqtisodini ta'minlashim uchun. Biz hech qaysimiz hech qayerda ishlamaymiz. Hammasi bekorchimiz. Xo'sh, nima qilishimiz mumkin? Meni bilishimcha bitta yo'limiz qolyapti. Bular bizga yordam bermas ekan, viloyat, tuman, mahalla biz ko'chib ketishimiz kerak, oilaviy, qayerqadir davlatdan tashqariga chiqib ketishimiz kerak.
Biz bu yerda migrant bo'lamiz, sig'indi bo'lib yashaymiz. Bu yerda qanaqa qonun qoida bo'lsa yashashimiz kerak. Baribir ijarada yashayotgan bo'lamiz-ku shunda. Mana shuni ijtimoiy tarmoq faollaridan so'ragan savolim shu. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Endi to'g'ri javob bo'lsa, men o'shani ko'rsatmoqchi edim. Men ayni damda o'sha narsani ko'rsatib bera olmaganim uchun yozganman, lekin mana shu yili, mana shu paytda, mana shu vaqtda ko'rsatilgan mana shu 20.600.000 so'm yoki 824.000 so'm ijara nimalarini qilinishi kerak desam, yo'q unaqa narsa deyishyapti. Qaysi gap to'g'ri? Meni qiziqtirgan savollar uchun, savolimga berilayotgan javoblar uchun katta rahmat sizlarga oldindan.